Onajonim hech qachon unutmaymiz. Oyim bizni doim yodimizda bo'ladilar. Har doim oyijonimizni duo qilib turamiz. Har doim duodamiz. Xonadonning farishtasi, sarishtasi meni yolg'iz o'zimni tashlab ketdi-da. Ikkalalaring ham alohida yashaymiz dedinglar. Ikkalalaringga ham uy joy qilib berdik. Alohida chiqib ketdilaring. Bu uyda faqat ikkalamiz onang bilan bir-birimizga sirdosh, bir-birimizga ko'makdosh bo'lib birga yashadik. Ammo onang sizlarni juda yaxshi ko'rardi. Sizlar juda ko'p kutardi. Mana kelarmikin, mana ertaga kelarmikin deb sizlarni sog'inib yashadi. Sizlar bu xonadonga kirib kelishlaringiz bilan bu xonadondan nur yog'ilib, bundan ham baxtli kun bo'lmasdi. Mana endi onang oramizda yo'q. Men yolg'iz o'zim qoldim. Dada, siz xavotirlanmang. Siz yolg'iz qolmaysiz. Mana biz keliningiz bilan, oilamiz bilan ko'chib kelamiz shu uyga. Sizni hech qachon yolg'izlatib qo'ymaymiz. Aka, siz qo'yavering. Men ko'chib kelaman keliningiz bilan. O'zim qarayman dadamga. Siz ovora bo'lmang. O'zimiz yaxshilab qaraymiz. So'rningiz o'tmang. Uyingizda yashayvering. Ukam, axir men katta o'g'ilman. Shu oilani katta farzandi sifatida dadamga qarash, ularni parvarish qilish, ularga e'tibor berish meni farzandlik burchim, meni vazifam. Sen qo'yaver. Seni ishlaring ko'p. O'zingni ishlaringni qilaver ukam. Mana biz ko'chib kelamiz. Aka, men ham dadamning o'g'illariman. Kenja o'g'illariman. Demak, men qarashim kerak. Hey bolalarima baraka topginlar. Men qarayman. Men mehribonman. Men otamni qarayman deb. Hey, tavba, shuni oldinroq o'ylasalaring bo'lmasmidi, ha? Oldinroq kelsalaring bo'lmasmidi, ha? Oldinroq quvvat bo'lib tursalaring bo'lmasmidi? Qanot bo'lib yursalaring bo'lmasmidi, bolajonlarim?